Sardor Ahmoq. Sardor Ahmoq. Sardor Ahmoq. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Xat bo'lmaydi, qo'yib qo'ygansiz, o'tiring. Men mana qarang. Sardor Ahmoqmisiz? Ha, bo'laqmi. Sardor Ahmoqni konsertdagi bilet olib bera olasizmi? Qanaqa? O'sha Sardor Ahmoqdan o'zingizdan so'rab bera olasizmi? Qanaqa so'rayman? Borasiz, aytasiz, siz Sardor Ahmoqmisiz, deysiz. U aytadi, ha, Sardor Ahmoqman, siz kimsiz? Siz, men ham Sardor Ahmoqman, deysiz. Men срочно ketishim kerak. Shunday kelib ketsa, ko'zingiz ko'ryapti shu bola. Ha, Sardor Ahmoq. Endi nima deysiz? Sardor Ahmoqman. Menman o'zi o'sha Sardor Ahmoqman, men bo'laman, aziz muxlislar. Tepadan o'xshayapsiz. E'tibor bermanglar bu narsaga. Sardor konsertni men beraman. Okey, nima deysiz? Bor, kelasizmi? Kelaman. Bo'ldi, keling. Bitta, bitta, bitta. Tashakkur. Bo'ldi. Konsert yaxshi bo'ladi. Yo'q, aka. Xo'p.